Assalomu alaykum, oshxonali kanaliga xush kelibsizlar. Bugun biz sizlar bilan Napoleon tortini tayyorlaymiz. Birinchi bo'lib Napoleon tortimizni xamirini tayyorlab olamiz. Xamir uchun 650 gram un, 350 gram sariyog' yoki margarin, bitta dona tuxum, 1 choy qoshiq tuz, 1 osh qoshiq uksus, 220 ml sovuq suv kerak bo'ladi. Elangan unimizga sovuq margarin yoki sariyog'ni qirg'ichdan o'tkazib olamiz. Qirg'ichdan o'tkazilgan sariyog'imizni un bilan aralashtirib, videoda ko'rsatilgandek qo'limiz bilan kroshka holiga keltirib olamiz. Endi xamirimiz uchun suyuqlik tayyorlab olamiz. Sovuq suvga tuxumni chaqib, tuz va uksus qo'shib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Endi ozgina-ozginadan quyib, xamir qilib olamiz. Yumshoq xamir bo'lishi kerak. Tortimiz uchun yumshoq xamir qilib oldik. Endi xamirimizni 8 ta bo'lakka bo'lib, sharik holatiga keltirib chiqamiz. Xamirlarimizni un sepilgan tarelkaga terib chiqib, ustini pishivoy plyonka bilan yopib, 2 soatga xolodilnikka olib qo'yamiz. Endi tortimiz uchun zavarnoy krem qilib olamiz. Kremimizga 800 ml sut, 2 dona tuxum, 200 gram shakar, 150 gram sariyog', 1,5 osh qoshiq un, 2 osh qoshiq kraxmal va 1 choy qoshiq vanilin shakar kerak bo'ladi. Hamma quruq mahsulotlarimizni bitta idishga solib, ustidan tuxum chaqamiz. Va ozginadan sut qo'shib, venchik yordamida yaxshilab aralashtirishni boshlaymiz. Endi elakdan o'tkazib olamiz. Kremimizni tega olmasligi uchun tinmasdan aralashtirib turishimiz kerak. Kremimiz qaynab chiqib, qo'yg'ilashgandan keyin tegini o'chiramiz. Keyin kremimiz issiqligida sariyog'imizni solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Kremimizni pishivoy plyonka bilan ustini yopib, sovutishga olib qo'yamiz. Endi xamirimizni yoyishni boshlaymiz. Xamirimizni ingichka qilib yoyib olamiz. Xamirni formasini o'zingizlar tanlashinglar mumkin. Xohlasanglar dumaloq yoki bo'lmasam to'rtburchak shaklda qilishinglar mumkin. Men bu yerda dumaloq shaklda qildim. Xamirimizni dumaloq shaklda kesib oldim. Chetlarini birga pishiraveramiz. Chetlari bizga xamirimizni bezash uchun kerak bo'ladi. Xamirimizni qizib turgan duxovkada 200 gradusda 7-8 daqiqa pishirib olamiz. Mana tayyor korjimiz shunaqa ko'rinishda bo'ladi.
Hamma xamirlarimizni shunaqa ko'rinishda yoyib pishirib olamiz. Xamirimizni chetidagi qoldiqlarini qo'limiz bilan yaxshilab maydalab olamiz. Tortimizni ustini bezash uchun. Sovigan zavarnoy kremimiz shunaqa ko'rinishda bo'lishi kerak, quyuqligi. Endi Napoleon tortimizni yig'ishni boshlaymiz. Birinchi korjimizni qo'yishimizdan oldin idishimizga ham ozgina kremdan surib olamiz. Keyin korjimizni qo'yib, korjimizni ustiga krem surib davom ettiramiz. Hamma korjlarimizni qavatma-qavat qo'yib, ustiga krem surib chiqamiz. Mana hamma korjlarimizni kremlab chiqdik. Endi kremimizni tortlarimizni chetiga ham surib chiqamiz va qolgan kroshkalarimizni ustiga bezatib chiqamiz. Endi tayyor bo'lgan tortimizni xolodilnikka 5-6 soatga qo'yib qo'yamiz. Mana Napoleon tortimiz tayyor bo'ldi. Videoda ko'rib turganingizdek tortimiz juda ham yumshoq chiqdi. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Yoqimli ishtaha!